Davleniyam ko'tarilyapti, tekshirtirsam qonim qo'yg'ilashib ketibdi, shuning uchun ko'tarilyapti ekan yoki ba'zi bir holatlarda buyragim og'riyapti, qon bosimim buyrakdan chiqyapti ekan degan fikrlarga borishadi insonlar. Avvalambor aniqlashtirib olaylik, ushbu aytilgan shikoyatlar qon bosim kasalligiga sabab bo'ladimi yoki yo'q? Bizning organizmda qon bosimini yaratuvchi birinchi organ bu yurak hisoblanadi. Ya'ni yurak bitta qisqargan vaqtida qonni ma'lum bir bosim bilan aorta qon tomiriga haydab beradi. Endi undan keyingi qon bosimini regirovkasini bosh miya, buyrak, yurak usti bezi, qon tomirlar, ichki bezlardan chiquvchi gormonlar boshqaradi va boshqa ba'zi bir organlar mavjud. Endi agar sizda qon bosimi muntazam, doimiy ko'tarilayotgan bo'lsa, uni sabablari yo'q bo'lsa, demak ushbu narsa qon bosim kasalligi bo'lishligi mumkin. Buyrakdan degan fikrga keladigan bo'lsak, agar organizmda buyrak shamollashli bo'ladimi, oshqozonda og'riq yoki oyoq og'rig'i, umuman yonda organizm nimadandir azoblanib turgan bo'lsa, qon bosim ko'tarilishligi mumkin. Bu narsa vaqtinchalik ko'tarilgan qon bosimi, ya'ni simptomatik gipertoniya deyiladi. Endi qonni qo'yilash haqidagi fikrga keladigan bo'lsak, qonni qo'yilashligi 5-10% holatda qon bosim ko'tarilishiga sabab bo'lishligi mumkin, ya'ni ehtimolligi yo'q emas. Endi ushbu videoni ana shu fikrlarni jamlay olmayotgan tanishlarga yuborib qo'ying. Agar fikrlarni jamlab xotirjam bo'lsa, siz uchun, men uchun bitta plyus bo'ladi. Sog' bo'linglar.